o'n yettinchi savol tahlil qiladigan bo'lsak suvda erimaydigan demak suvda erimaslik kerak lekin suyultirilgan kislotada eriydigan moddalarni belgilang bizga beshta modda berilgan shuni birinchi suvda erimaydigan bo'yicha keyin suyultirilgan kisltada erishi bo'yicha belgilab chiqamiz demak kalsiy karbonat suvda eriydimi yo'qmi yo'q kalsiy karbonat suvda erimaydi ya'ni bu bizaga keragi to'g'rimi demak suvda erimaydi to'g'ri bari sulfat suvda erimaydi to'g'ri temir sulfit suvda erimaydi to'g'ri kumush xlorid suvda erimaydi to'g'ri temir uch gidroksid suvda erimaydi to'g'ri demak hech qaysi suvda erimaydi ekan demak bizga shunaqa bo'lish kerak edi mana hammasi shunaqa ana endi suyultirilgan kisltada erishi kerak lekin suyultirilgan kisltada qaysi birlari eriydi shunga e'tibor beramiz demak birinchi kalsiy karbonat eriydi ya'ni reaksiyaga kirishadi Bari sulfat reaksiyaga kirishadi orqaga qaytib qaytarh jarayoni bo'lganligi uchun bu erimaydi deb hisoblanadi temir sulfid eriydi chunki bunda gaz hosil bo'ladi bunisida ham gaz hosil bo'ladi kumush xlorid erimaydi chunki xlorid kislota bilan reaksiyaga kirishmaydi temir uchu gidroksid reaksiyaga kirishadi ya'ni eriydi degan ya'ni bizada bir uch besh degan javob bo'ladi ana endi nima uchun bular bo'ladi qolgani bo'lmaydi misol uchun kalsiy karbonat xlorid kislota bilan reaksiyaga kirishadi bizada aytganmiz gaz cho'kma kaigan modda hosil bo'lishi kerak kalsiy xlorid hosil bo'ladi so ikki va suv hosil qiladi ya'ni o'zi almashinish jarayoni hash ikki sovuch bo'lishi kerak lekin hash ikki souvich beqaror modda bo'lganligi uchun so ikki va suvni hosil qiladi mana so ikki ham bor kamiigan modda suv ham bor demak bu jarayon boradi bari sulfat bilan esa mana shu bo'lmaydi ya'ni bari sulfat bilan reaksiyasini yozadigan bo'lsak hash xlor bilan birgalikda ionlar holatida turaveradi ya'ni bari xlorid plyus hash ikki so to'rtni hosil qiladi keyin cho'kma bu tarafda bo'lganligi uchun mana bu cho'kma bu tarafda cho'kma yo'q Shuning uchun sulfat kista ya'ni xlorid bilan reaksiyaga kirishib ketib cho'kma hosil qiladi tarafga, ya'ni chap tarafga ketib qoladi ya'ni qaytar jarayon bo'ladi Shuning uchun bu jarayon bormaydi keyingisi temir sulfiddan vodorod sulfid gazi chiqadi shu uchun boradi kumush xlorid h xlor bilan kirishmaydi chunki kumush bilan vodrodni almashinish reaksiyasi qilib almashtirib qo'ysanglar ya'ni kumush xlorid h xlor degan bu degani jarayon bormadi degani temir uch gidroksid bilan h xlor reaksiyaga kirishadi temir uch gidroksid cho'kma h xlor bilan kirishib temir uch xlorid eritmasini hosil qiladi temir xlor uch plus suv degan shu uchun bir uch besh a javob bo'ladi